Mana yana yili paxta ekishga yerni tayyorlab, yerlarda haydab qo'ydik. Mana qorlarda. Ertamanlab haydab bo'ldik. Mana parlar chiqyapti. Bo'lsa 1,5 gektardan oshiqroq yer paxta ekamiz. Paxta ekib bo'lsa yer makkajo'xori ekilib yurgan yer. Mana bu yerga paxta ekilgan, bu yerga piyoz ekamiz. Shunda 2 gektar bo'ladi. Tarafini to'liq paxta ekishga dogovor qo'ydik. Yaqinda o'zi makka ekmoqchi edik. Mana yerlarda pari chiqyapti. Vaqtida haydaldi. Mana bu yerda o'tgan safar haydaganmiz. Mana haydalgan yer 50 soti paxtaning o'rni edi. Paxtaning o'rni haydalgan. Yerga piyoz ekamiz erta bahorda, xudo xolasa. Mana 1,5 gektarga makkajo'xori ekmoqchi edik. Paxta oluvchilar bilan dogovor qildik. Xudo xolasa paxta ekamiz. Urug'ni beradi, o'zlari ekish beradi. Mana yerlarni mayin yaxshi haydaldi, xudo xolasa. Mana bu yerga 5-6 yildan beri makkajo'xori ekilgan. O'shancha yerda almashlab ekish vaqti kelgani uchun paxta ekishga rozi bo'lib qo'ydik. Mana xudo xolasa. Bu yog'i 1,5 gektar yer. Ertalab yer muzlagan paytda haydab qo'ygan ekan. Ko'rgani keldik. Dala yerlarda ko'rgani kelgan edik. Yaxshi vaqtgacha haydab qo'yibdi. Mana xudo xolasa yana yili paxta qancha bo'ladi, qanday bo'ladi? Qanday bo'lmasin, yerda almashlab ekish uchun paxta ekishga qaror qildik. Mana 50 sotiga piyoz. Arlenda degan piyoz urug'ib qo'yganmiz. Shuni ekamiz erta bahorda. Mana hali odamlar ko'pchiligi haydagan yo'q mana. O'sha makkajo'xori ekilib o'rgan bo'yicha turibdi. Ertalab haydab qo'y degandim, haydab qo'ydi. Hali ko'pchilik yer haydash xayolida ham yo'q. Yo traktor yetishmayapti. Mana salomat bo'lasizlar. Videomizga like bosib, kanalimizga podpiska bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.